Insonlarni shaxsiy brendi qanchalik rivojlansa, shunchalik darajada o'sha insonga ishonch paydo bo'ladi. Mana shu shaxsiy brendingizni rivojlantirishingiz uchun Murali Ramazonov taklif qilamiz. O'zingizni shaxs sifatida kasbingiz bilan tanilishni va bu sohada yaxshigina, mo'maygina daromad qilishni istasangiz, bilmasangiz, men sizga shaxsan o'zimni, aynan meni faoliyatimdagi sotuv mutaxassisim, sotuv bo'yicha menejer, marketolog, biznes trener bo'lgan Mirali Ramazanovning sotuv bo'yicha maxsus kurslari boshlanishini sizga e'lon qilishdan xursandman. Ishoning, bu от души tavsiya, hech qanaqa reklama emas. Rivojlantirishda, man o'ylayman, aniq formula bo'ladi deb o'ylayman, chunki ishchilar olishda ham siz bilmaysiz qanaqa ishchilar olishini. Man juda ko'p kuyganman ishchilardan. Nimasidir yoqmaydi, bo'ldi, ishingiz nolga aylanadi. Siz buni yashab bermasligingiz uchun ham Mirali Ramazonov o'zini hayotida yashab berdi. Kerak bo'lsa, qaysi joyida o'zi sotuvchi bo'ldi, qaysidir joyda o'zi videochi bo'ldi, qaysidir joyda o'zi montajchi bo'ldi, qaysidir bir joyda o'zi yordamchi bo'ldi, qaysidir bir joyda o'zi psixolog ham bo'ldi. Har bitta kasbga o'zi kirib chiqishiga to'g'ri keldi. Ali Ramazonovdan marketing bo'yicha darslar olishni boshladim va o'sha mahal ichida mani daromadim nolda edi. Noldan man bir oy ichida ham o'zimni shaxsiy brendimni yaratib, bir oy ichida hamda 2000 dollarga chiqa oldim. Bugungi kunda esa, bu 3 oy ichida esa daromadim 3000 dollarga yaqin.